Melburndagi qurilish ketayotgan obyektni ko'ramiz, kranni ko'ramiz, qanaqasiga qotirgan. Здание. Kranlarni qarang. Qotirgan joyini qarang. Qo'y, bu ikkinchi kran. Bak. Qurilish bo'layotganligi umuman sezilmaydi. Taqillatish umuman yo'q. Eshitilayotgan taqillatish shu svetoforniki. Mana shunday holatlarda qurilishlar bo'lyapti. Avstraliya, Victoria shtati, Melburn shahri poytaxti. Ajoyib ajoyib qurilishlar ketyapti.